Assalomu alaykum qadrli obunachilar va meni kuzatib borayotgan kuzatuvchilar. Bugun sizlarga faro uslubida kartalarni aralashtirishni o'rgataman. Mana ko'rib turibsiz, mana bu aralashtirish uslubi faro deyiladi. Tasovka faro. O'zbekcha qilib aytganda taroq solish uslubi desa ham bo'ladi. Mana ko'rishingiz mumkin, har bir kartani orasiga bir-biriga kartalar birin-ketin ketma-ketlikda joylashadi. Bu uslubni hozir sizlarga tushuntiraman. Bu uslubda bu любой kartadan qilsangiz bo'ladi, faqat yumshoq kalodalar bo'lmaydi, arzon kalodalar. DBK kalodadan ham foydalansangiz bo'ladi. Meni qo'limda amerikanskiy kaloda, bicycle kaloda. DBK kartadan siz albatta buni bajarsangiz bo'ladi. Men kalodani ikkiga bo'lib olaman, e'tibor bering. Jimjiloq, nomsiz va o'rta barmog'im kalodani bu yonida turadi. Ko'rsatkich barmoq mana bunday bosh barmoq bilan joylashadi. Va men kartani teng yarimiga ikkiga bo'lib olaman. Mana bunday qilib. Jimjiloq bu yerda ajrab turadi-da, mana bu ikkala o'rta va bosh barmoq bu kalodani bo'ladi. Va bu yerda tekislaymiz kartalar. Mana bunday qilib. Tekislaymizda bu ko'rsatkich barmoq bilan bosim ostida bu kartani tutamiz, ezib turamiz. Bu qo'limdagi kalodani bu jimjiloq barmog'im yordamida mana bunday bosim holatda ushlaymiz. Va bu yerda kartalar tekislagandan so'ng mana bu 3 qismini bir-biriga olib kelamiz. Mana bunday qilib ozgina bosim beramiz bu yerda. Ozgina bosim berib kartani mana bunday qilganimizda ozgina bosim berib qattiq emas, biroz ozgina bosim berganimizda mana bunday holat yuzaga keladi. Boshida bu holatni, bu uslubni qilish qiyin bo'ladi. Biroz trenirovka qilasiz, mana bu holat yuzaga keladi va kartani mana ozgina kirgizamiz bir-biriga. Bu qo'limizda mana bunday qilib tutamiz. E'tibor bering. Ko'rsatkich barmoq bosim ostida ezib turibdi. Bu ikkala barmoq tutyapti. Va mana bu o'rta va bosh barmoq bilan kalodani pastga qayraymiz. Mana bunday. Bitta barmog'im bu yerda qoladi. Mana bunday holat yuzaga keladi. Yana bir marotaba ko'rsataman. Kalodani tekis tutasiz. Ikkiga bo'lasiz. Birinchi qism ikkiga bo'lib olish. Ikkinchi qism kartalarni mana bunday qilib tutib olish, mana bunday qilib. Uchinchi qism tekizlab, tekis qilib. İkala bu üçü bilan bu üçünü bir-biriga qarama-qarşı ravishda mana bunday qilib itarsak kartalar bir-biriga birin-ketin mana bunday bo'lib joylashadi. Va bu yerda tutish kartani mana bunday qilib tutamiz. Ozgina bir-biriga itarib kirgizib olamiz. Kaloda bir-biriga kartalar bir-biriga kirib qoladi va mana bu usulda kartalar aralashtiramiz. Tasovka faro, ya'ni faro uslubida kartalarni aralashtirish xuddi shunday bajariladi. Mana bunday olamiz, mana bunday qilamiz. Mana har birini orasiga e'tibor bering. Birin-ketin kartalar kirib qoladi. Bu uslub biroz murakkab, lekin chiroyli ko'rinish beradi, effektni chiqadi. Bundan oldingi uslubimiz riffle shuffle edi. Mana bu uslubda kartalarni aralashtirishdi men sizlarga o'rgatgan edim. Videoni yuqorisiga qarasangiz, riffle shuffle uslubini o'rganamiz. Shu uslubni ham albatta o'rgan. Yana bir marotaba tushunmaganlar uchun tushuntirib ko'rsataman. Mana kalodani ikkiga bo'lamiz, tekislaymiz, bosim ostida ushlaymiz. Teng qo'yib olgandan so'ng ikkala barmoqda olamizda kalodani ozgina past tomonga qayraymiz. Mana bunday ishqalash orqali kartalar birin-ketin bir-biriga kirib qoladi. Va ozgina yana bir-biriga itaramizda mana bu holatni bosim ostida buksak kartalar aralashadi. Tasovka faro shu edi. Kommentariyaga o'z fikr mulohazangizni yozib qoldiring. Yana qanaqa uslublarni o'rganmoqchisiz? Va videoga like bosib do'stlaringizga ulashing.